Bozor, keyin it bozor. Qani, mushuk nechi pul? 150 aka, kam bor. 150 000 kam bor. $100, $100. E, $100 mi? 150 bu вообще. Qancha baho bo'ldi? Har xil o'qib aytishim, ozonlar aytishdi. 100 000, 200 000, 250 000 aytyapti. Bu nechi pul bu? 100 000 aka. 100 000? Yaxshi. Ketdik. Ne, mana mayda, mana bor ekan. Bu qancha bu? 200 000? Uxlayaptimi bu? Yaxshi, 200 000 so'm. Qora mushuk nechi pul? 100 000. Yaxshi. Bozorlarni bersin, jiyanlarim. Nechi pul bu? 50 000 so'm kami bor. 50 000 so'm. 100 000 so'mga beraveraman aka. Ha, yaxshi. Bu 100ga beraveraman. Bu nechi pul? 160. 160 000. 145 000. Yaxshi. Bozoringlarni bersin. Bu nechi pul bu? Bu 350 ming aka, 300 000 qilib beraman. 350 000. 300 000. Bu erkagimi? Ha, erkak. Yaxshi. Bozoringiz bersin. Nechi pul ekan bu mushuk? 100 000 aka. Mana ketsa hozir. Nima gap deydi. Bu nechi pul bu? Jahl chiqyapti buni. Egasini ham tishlayman deyapti. Mushuk ko'rib qoldi. Nechi pul aka? 200 000. 200 000. Zot qanaqa buni? Laykami? Zivanozda. Zo'r. Tog'a, bu nechi pul aka? 600 000 dedi. 600 000. Yaxshi. Mayda ham bor ekan. Hop. Qo'ydagilar, ha, shunaqa kangal shekilli. Alabay. Narx qancha ekan aka? 2 million aka. 2 million. Ya. Zo'r joyga ketadi agar bersa. Hatto yaylov. Nechi pul ekan aka bu? Berib qo'yaman. Qiziqsam bo'lib tomir. 550 000 narx bo'lyapti. Beri boqadi xonadonga beri. Yaxshi ana. Ishqibozlar ketdik endi yengil. Akvariumda baliqlarni ham, ha? Dadasi, charchab ketdingmi? Ajabmisan. Senga kelmagin degandimi? Charchamadim. Akalar, Namangan RMK baliq bozori. Ketdik endi. Nechi puldan ekan bular? 20 000dan 40 000gacha. 20 000dan 40 000. Bular ham shunaqami? Bular 30 000 so'm, 25 000 so'm, 20 000 so'm. Holatga qarab. Bu kichkinalar qanchadan? 5 000 so'm. 5 000. Yaxshi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Baliqlar mana. Ovqatim bu nima? Mana shular nechi puldan? 10 ming. Va kichkinalar qanchadan? 5 ming. Chig'anog'i ham bor ekan. Bular nechi puldan aka? Yo'q, mana bular o'yda ukalik issiq joyda temperatura xona böyle mana pechka tashlab qo'yaman. O'zbeklar o'biri, uyda akvarium salabdan suv qo'y. Nagi uyda suv bilan bir xil o'ynab qo'y, ashani moslashtirib olamiz. Ben sразу sovuq issiqqa tashlaman. Bular anaqa yaxshi, shamollab pomollab berib. Yo'q, yo'q, Baliq ham shamollarki. Ajoyib. Mana Ayşe osonroq Oh, mana aka. Voy, bu nima bu? Mana u nima shep? Mana u narsa nima? Baliq ovqati. И? Живой, nima давня. Baliq ovqati ekan. Kattasi 15 ming, kichigi 5 ming. Ajoyib. Xo'p, endi akalar, jiyanim qani? Zerikding bo'ldimi? Sen ham bitta like bosgin uyga borib bo'ptim ko'rib. Dadang telefonida. Hop, endi bu zerikib qoldi jiyanim. Mana 1,5 soat, 2 soatdan beri aylanib yuribmiz akalar. Endi oddiy tovuq bozoriga qaytamiz. Qani, narxlar qanaqa ekan? Hop, akalar mana. Hurmatli obunachilar. Endi